Kerak bo'lganida bitmaydi ishlar. Hech qayerga o'tmay qolarkan ishlar. Yo'qlamay qo'yarkan yaqin tanishlar. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Bir kunda ko'chada o'zgarib o'rin. Boshqasi egallar, davralar to'rin. Do'stlar qasr ekan oqibat ko'rin. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Qarindosh topilmas, kunduz yoqsa shan. Jo'ralar aytmasdan choyxonada jam. Tirikmisan demas tug'ishgani ham. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Kunda yo'qlab turfa, tashvish kelarsan. Peshonaga bitsa berib bo'lmas jam. Hatto uyda xotin qaytararkan gap. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Mensimay qo'yarkan zo'risiz degan. G'ibatga qo'yarkan osh tuzun yegan. Faqat qarzin so'rab kelishar ekan. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Kechagi ulfatlar yoki janona. Bir tinga olmay bo'larkan begona. O'zgarmay qolarkan birgina ona. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Birda gado bo'lar, yana birda shoh. Kim kimligin bil deb sinov kelar qoh. Omadin bir o'zing qo'llagin Alloh. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Soliha qizimiz bundan 2 yil 2 yarim yil oldin oshqozon va qizil o'ngga tushgan, noma'lum kislota uzilmasdan ichib qo'ygan. O'sha kunlari oshxonaga kirganimda yig'lab oyi deb chaqirdi. Chaqirganda kelib qarasam, og'zilari, lablari shishib ketib qoldi. Ko'pirishni boshladi og'zi, qayt qilishni boshladi, shilimshiq qayt qildi. Shunaqa qayt qilishni to'xtamadi. Qayt qilavergandan keyin hushidan ketib qoldi. Hushidan ketib qolgandan keyin men qizimni ko'rib o'zim ham hushimdan ketib qoldim. Biz hozir qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qo'limizdagi bor mol-mulkimizni sotib tuzatishga harakat qildik. Doktorga olib bordik, ko'rsatdik, Sampida davoladik. 3 marta operatsiya bo'ldi. Turkiyadan kelgan homila stent qo'ydi. Stenti neudachniy chiqdi, yaxshi chiqmadi. Qizimizni hozir zudlik bilan Rossiya Federatsiyasida davolatishimiz kerak, chunki uni vaqti juda ham oz qolgan. Boshida har 40 kunda borib ovqat yeyish uchun bujlab kelinardi. Bu kamayib borib 5 kunga tushib qoldi. Hozir har 5 kunda borib ovqat yeyish uchun bujlab kelyotdik. Endi oxirgi marta borganimizda mana burniga shlanka qo'yib beramiz, bu oxirgisi. Endi bundan buyog'i Rossiyaga olib borishingizga to'g'ri keladi deb tushuntirishdi. Endi hozir bizni muddatimiz oz qoldi. 10-15 kun ichida shu qizimizni Rossiya Federatsiyasiga borib davolatib kelishimiz kerak. Ichidan shu hazm qilish mexanizmini yasab berar ekan shu yerda. Yaxshi insonlar ko'p xalqimizda shu kichkina qizim uchun yordam beradigan, yordam qo'lini cho'zadigan, ayamaydigan yordamini yaxshi insonlar ko'p, men bilaman. Ilohim shu bizga shunchalik yordam qo'lini cho'zganligi, ilohim Allohim ming barobar qilib qaytarsin. Ikki dunyo saodatini bersin. Hech kim farzandi bilan sinamasin. Ilohim farzandi yo'liga farzand bersin. Shunaqa ilohim Allohim ko'rib biluvchi zot, ajri savobi bor bilaman, Xudo xolasa.